Voy, turishingiz necha pul? Yaxshi qiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Turib yota qoling. Qanaqasiz? Rahmat, charchamayapsiz? Rahmat. Olib hammada. Sizga keldi navbat. Ko'rib qoldim desam ham bo'ladi. Bugun juda qimmat kiyinmagandim-ku. Qimmat kiyim chiqmaysizmi? Qachondir men chiqib qolishimni o'ylamaganmisiz? Bilmadim, qo'rqib turardim lekin. Oddiy kiyimlarda chiqib qolsam so'rab qolsangiz-chi. Qo'rqqan narsangiz boshingizga keladi. Hop, necha pul bu turish endi? Qimmat kiyinmayman ochig'i. Ustunliga kardigan. Necha pul bu kardiganingiz? 300 ming so'mlik olganman, по-моему. Barterga emasmi? Yo'q, barterga ishlamayman почти. Xo'p, men bu Queen'ich Olganman. City Malldan 400-500 lar atrofida bo'lsa kerak. qaysi brend? New York. New York. Zo'r magazin, men ham kiyinaman o'sha yerda. Oyoq kiyimingizchi? 750 yaqinda oldim. 750 ming? Xo'p. Men böyle tilla bo'lsa kerak ukrasheniya. Bujuseriya. Seriyami? Siz o'zingiz shunaqa hamyonbop kiyinasizmi yo bugun shunaqa kiyib olganmisiz? Yo'q, mencha puliga qarab narsa sotib olmayman. Ko'zimga yoqsa, chiroyli ko'rinsa, sirazu olaman. Yoqsa bo'ldi sizga. Narxi, brendi umuman muhim emas menda. Doim shunaqa bo'lgan. Videolarda salovatli ko'rinasiz, o'zi hayotda sixchamgina qiz ekansiz. Rahmat. O'rtoqlar, suyatchang qiz ekanlar, Nezixa. Yaxshi bo'laman deydi-yu. Xullas, bitta yangilik bor. Qanaqa yangilik? Eshiklarimiz uchun dizaynda yaqinda meni ishtirokim bo'ladi. O, zo'ru, rostdan. Sizga alohida bilet. Rahmat, rahmat. Obunachilaringiz taklif qilib qo'ysangiz xursand bo'lardim. Xudo xolasa boraman. Siz o'ynayotganingiz uchun boraman. O'z hayotimda tushmaganman dizaynga. Qani ko'ramiz qanaqa chiqargan obrazingiz. O'rtoqlar, Nezixani turishlari, luklari nech pul bo'ldi? Ja, qimmat emas ekanini bildinglar. O'zingizlar hisoblab qo'yasizlar. Podpiska bosinglar, keyingisroqcha aynan siz bo'lishingiz mumkin. Dizaynni ko'rishguncha. Rahmat, ko'rishamiz.